Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada alaina siyama shahri Ramadan. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad alladzi sanna lana qiyama shahri Ramadan. Ramazon oyi ro'zasini tutmoqni bizlarga farz qilgan Alloh taolaga hamd sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bizlarga bedor o'tkazmoqni sunnat qilgan Rasuli Akram Muhammad Mustafoga salovatu durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Bugun sizni muborak masjidingizga kelganda Alloh subhanahu va taoloning halim sifati va bu sifatdan mo'min musulmon bandalar Muhammad ummatiga mansub shaxslar qanday nasibador bo'lishlari kerakligi to'g'risida qo'ldan kelganicha Alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda suhbat yuritishga harakat qilamiz. Halim sifati Alloh subhanahu va taoloning ismlaridan 99-tasini zikr qilgan mashhur sahih hadisda 33-chi ism bo'lib keladi. Halim Allohning sifati. Qur'oni Karimda bu sifat juda ko'p marta takrorlangan. Allohning halim bo'lishligi gunohkor bandalarni, o'ziga kufr keltirganlarni, isyon qilganlarni jazolashga shoshilmasligi, ularga g'azab qilmasligi, ana shu taraflarni hammasi Allohning halimligi bo'ladi. Bo'lmasa Allohning qudrati har narsaga yetadi. O'ziga zarra shak keltirganni, bir oz gunoh qilganni o'sha yerni o'zida jazolashi, yerga yutqizishi, butun kulini ko'kka savurishga qudrati yetadi. Lekin qudrati yetib turib jazolashga shoshilmaganlik buyuk halimlikdir. Allohning halimligi ana shunday o'ziga xos, o'ziga mos, o'zini jaloliga teng keladigan halimlikdir. Bu haqida odamlar tushunishi uchun ba'zi bir hikoya omiz, hikmatli gaplarni ham aytiladi. Musa alayhissalomga odamlar juda ko'p azor berganlar. O'zlarining davrlarida juda ham qattiq azor chekkanlar. Shunda rozi aytgani Allohning huzuriga borganda, Alloh, mana shu tuhmatchi, bo'xtanchi, nobokorlarni malomatidan saqlagin. Menga juda ko'p azor berishdi. Mani u deyishdi, mani bu deyishdi degan shikoyatni aytgan ekanlar. Shunda Alloh aytgan ekanki, ey Musa, ular mani tinch qo'ymaydi-yu, seni tinch qo'yarmidi? Bandalar Allohga har xil gaplarni aytishadi. Nobokorlar hech narsadan qaytishmaydi. Ana shularni hammasini qudratli Alloh jazolashga har lahzada imkoni bor zot yana qo'yib qo'yadi. Shoyat bular bir tavba qilsa, shoyat o'zini o'nglasa, imkoni boshqacha bo'lsa, ma'nolari ana shunday. Endi mana shu halimlik sifatidan Alloh taolo o'zi bandalarini ham nasibador bo'lishini iroda qilgan. Ana endi halim so'zi hilm maslaridan olingan. Hilm bir narsani oqilona shoshilmasdan qilish. Aybdorni jazolashga oshiqmaslik ma'nolarini bildiradi. Ruhiy tarbiya ustozlari halimlik ma'nosini o'z ilmlariga munosib tarzda ta'riflaganlar. Ba'zi birlari aytadilarki, hilm g'azabi chiqish lozim bo'lgan paytda nafsini va tabini jilovlab olish. Ya'ni boshqa tarafdan bir insonni g'azabini chiqarib qaynatoradigan tarzda muomala, gap, so'z, xatti-harakat bo'ldi. Agar o'sha odam halim bo'lsa, achchig'i chiqmay turaveradi. Haligilarga javob qaytarishga shoshilmaydi.
o'zini ham qiynamaydi, boshqalarga ham bir achchiq quruq gaplarni aytmaydi. Yana bir ta'rifda aytiladiki, halimlik g'azab qaynagan paytda, g'azab chiqishi lozim bo'lgan paytda aybdorni jazolamasdan unga yomonligiga yaxshilik qaytarish. Yomonligiga yomonlik qaytarmaslik halimlikdir deydilar. Ulamolar aytadilarki, halimlik asl tabiatda Alloh bandani xalq qilganda qo'shib xalq qilgan sifat bo'lishi mumkin. Ya'ni bir odam tug'ilishidan, onasidan tug'ilganda halim sifati bilan tug'iladi. Unib o'sib, o'sha halimlik sifati unga ish berishi kerak bo'lganida o'z-o'zidan o'sha sifat ishga tushib, halimligini ko'rsataveradi. Ba'zi birlari tug'ilgan paytda bu sifat bo'lmaydi-yu, uni o'rganib, o'qib, o'rganib, tajriba qilib, sinovdan o'tib, o'zini o'zi jilovlashga, o'zini o'zi halim qilishga o'rgatadi. Ya'ni halimlik sifatini kasb qiladi deyiladi. Uchinchi bir ulamolar aytadiki, ba'zi bir odamlarda unisi ham, bunisi ham bo'ladi. Ya'ni onadan tug'ilganda halimlik sifati bor, qolganini keyin o'zi kasb qilib olib mukammallashtirgan. Mana shu gap ko'proq to'g'ri. Haqiqatan banda tug'ilganda o'zida bu sifat bo'lishi mumkin, lekin bu sifatni ilmiy asosda mahkam ushab rivojlantirib bormasda yo'qolib ketishi mumkin. Ana halimlik nimaligini tushunib, shunga amal qilib, shuni orqasidan yursa, halimlik sifati unga mustaqim ravishda, doimiy ravishda mustahkamlanib borish ehtimoli bo'ladi. Halimlik qilish ikki jihatdan bo'ladi. Birinchisi, Alloh taolo tarafidan bandaga musibat yetganda halimlik qilish. Ya'ni Allohning sinovi keldi bir bandani boshiga. O'sha musibat yetgan paytda dod-voy, jazo-faza qilmaydi-da, sokinlik bilan qabul qiladi. Allohning irodasi ekan, shunday bo'lish kerak ekan, bo'ldi, deydi. Hech oshiqmaydi. Ana shu paytda oqilona shoshmasdan tasarrufini qilaveradi. Ikkinchi tarafdan o'ziga ozor yetgan paytda, ya'ni o'ziga o'xshagan bandalardan ozor yetish, bu so'kishmi, g'iybat qilishmi, chaqimchilik qilishmi, yoki mana shu odamga bir zarar yetkazish uchun maslahatlashib, chora-tadbir ko'rib, yomonligini orqasidan yurishmi, nima bo'lganda ham ana odamlardan yetgan paytda ana shu yetgan musibatni halimlik bilan, sokirlik bilan qabul qiladi va o'ziga ozor yetkazganlarga javob qaytarishga, ularni jazolashga shoshilmaydi, agar qudrati yetsa ham. Qudrati yetmasdan qolgan u noilojlik. Qudrati yetadi gapiga gap qaytarishga, ishiga ish qaytarishga, ularni jazolashga qudrati yetadi. Lekin halimlik sifati bunga yo'l bermaydi. Mayli deydi, ular qilganini qildi, Alloh hidoyatga solsin, Allohni o'zi ko'rib turibdi deydi-da, unga qarshi chora tadbir qilishga o'tmaydi. Mana shu tariqa halimlik sifati har bir banda uchun eng go'zal, eng kerakli, eng lozim bo'lgan sifatlardan biri, chunki mana shu dunyoda yashab borar ekan halimlik har qadamda har bir bandaga kerak sifatlardan hisoblanadi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taoloni halim deb sifatlash bilan birga Allohning bandalari, xususan anbiya alayhimussalotu vassalomlarni ham halim sifati bir qancha marta kelgan. Misol uchun Shu'ayb alayhissalomni halim sifati bilan sifatlangan. A innaka antal halimur rashid deb nobakor qavm u kishini halimligini ta'na qilib gapirishadi. Hali sen halim va rashid bo'lib qoldingmi deb ta'na ma'nosida halimlik sifatini u kishiga aybga o'xshatib nutq qilishgan. Qur'oni Karimdagi halimlik sifati bilan mashhur bo'lgan insoniyat tarixidagi buyuk halimlardan biri
Hazreti İbrahim aleyhissalatu vesselamdırlar. Allah subhanahu ve taala merhamet kılıp aytadı. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana istiğfar İbrahim li abihi illa mev'ideten va'adaha iyyahu. Falamma tabayyana lahu innahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu wa inna ibrahima la'awwahun halim. İbrahimning otasiga istig'for aytishi, otasining gunohini mag'firat qilinishini so'rashi faqatgina oldin berib qo'ygan va'dani yuzasidan edi xolos. Qachonki unga, ya'ni Ibrohimga otasining Allohning dushmani ekanligi ayon bo'lganida u otasidan voz kechdi. Albatta, Ibrohim Alloh va Halimdir. Alloh degani ko'p oh uruvchi. Kechalarda namoz o'qib, qiyomul layl qilib Allohga oh uradigan bandalardan va Halim zotlardan edi. Haqiqatan İbrahim aleyhisselam büyük halim edilər. Qarın o kişi nəbi bolub kesə, otası küfür qıbdırdı da. Bundan artıq musibət boluşu mümkün mü bir adam? Özünü balası Allah'ın tələb olgan payğambarı bosa, Allah'dan onge vahiy kesə, payğambarlı kesəyi ota kafir bobdursa, oğluga qarşı çıxıbdursa, bu əlbəttə İbrahim aleyhisselam üçün katta musibat. Nafaqat ota, balki o'sha İbrahim aleyhisselam nabi bo'lib kelgan qavmni barchasi deyarlik u kishiga kufr keltirdi, azob berdilar, turlik kirdikorlarni qildilar, oxiri borib manjaniqqa solib katta gulxon yoqib, gulxonning ichiga otdilar. Allohning amri bilan gulxon Payg'ambar İbrahim aleyhisselamını bardan ve selamen hem soğuk hem salamatlik bo'lib kutib oldi. Padişah qarşı çıktı, Namrud. Başkalar ahırı bo'lmasdan İbrahim aleyhisselam cüftü halalları Bibisara anamız bilen yurtlarını taşıp sarkardan bo'lib atraflarda yürüyüşe mecbur buldular. Umurlarını ko'pları ana shundek mecburi seferlerde o'tdilar. Bu yoqqa borib, bu yoqqa kelib, oxiri Misrga borib qaror topdilar. U kishi Misrga borganlaridan keyin gap tarqadi. Xo'p, Kanon tarafdan palona yerdagi odamlaridan bir musofir ketdi. Ayoli bilan ekan, ayoli nihoyatda go'zal xotin ekan. Bu gap borib-borib Misrni hokimiga yetdi. O fasık adamı da haligi gapni eshitgandan keyin mehmonni olib kelinglar dedi. Maqsadi ayolni ko'rish u, shu yomon maqsad. Bu ma'noni demak yuzaga chiqqanidan keyin olib kelishdi. Haligi podshoh yomon niyat bilan yurganda oyoq qo'li ishlamay qoldi. Tavba qildi, tuzaldi. Yana yomon niyat bilan qadam bosmoqchi edi, yana oyoq qo'li ishlamay qoldi. Bir necha marta shunday bo'lgandan keyin tushundiki, bu mehmonlar oddiy mehmon emas. Ularda nimadir, demak, hikmat bor. Qandaydir fazilat bor. Qandaydir, demak, afzallik bor. Darrov o'zini o'rnatdi-da, xushmuomalalikka o'tdi, xushomadga o'tdi. Ibrohim alayhisalomga ko'p sovg'alar qildi va bir Hojar degan qizni ham berdilar. İbrahim aleyhisselam yurib-yurib qarib 90 yoshlarga kirib qolgan edilar. Yana qaytib borib, demak, Hojar onamiz bilan farzand ko'rishdi. Farzandga nima? Ismoil deb nom berishdi. Buni ham Qur'onda aytiladi. Va basharnahu bi g'ulamin halim. Biz unga İbrahim'ga halim sifatlik o'g'ilni bashoratini berdik. Ota halimida bola ham halim tug'ildi. Halimdan halim farzand tug'ildi. Ana
Ismoil alayhissalom hali tug'ilmasdan turun, onasini homilasida paydo bo'lmasdan avval Alloh u kishining otalari Ibrohim alayhissalomga biz senga halim farzand beramiz deb bashorat berdi. Falamma balagu ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Bola katta bo'ldi. 13 yoshga kirdi deydilar tafsirchilarimiz. Birga yurib ketishayotdi ota bola. 90 yoshda o'g'il ko'rgan ulug' yoshdagi inson yagona farzandiga nima dedi? Men tush ko'rmoqdaman. Tushimda seni so'yaman. So'yayotganmishman. O'zing bilasan, bu yog'ini bir nazar sol dedi. Ya'ni 90 yoshda farzand ko'rgan odam o'g'lini so'ymoqchi. Chunki tush payg'ambarlarga nisbatan vahiy hisoblanadi. Amr ketdi. Halimligidan ey Robbim, shu bolani zo'rg'a ko'rgan edim, o'zing menga 90 yoshda bergan eding, shuni ham endi olasanmi demadi. Qabul qildi. O'g'liga aytdi, men tush ko'rmoqdaman. Ko'rdim emas, ko'rmoqdaman. Ya'ni bir necha marta takror tushga kirgan. Har ko'rganda o'g'lini so'yapti. Ana endi o'g'ilga xabar beryapti. O'g'lim, men tush ko'ryapman. Tush ko'rsam seni so'yapman. Fanzur maza taro. Nazar sol. Nimani deysan? Ya'ni seni so'yaman ham yo'q. So'ymasam bo'lmaydi ham yo'q. Boshqa ham yo'q. Halimlikni alomatida. Bolani o'ziga 13 yoshli bolaga o'zing nazar sol, bu yog'ini o'zing hukmini chiqar deyaptilar. 13 yoshar bola nima dedi? Ya abati, if'al ma tu'mar. Satajiduni inshaalloh minas sabirin. Otajon, sizga amr qilgan narsani bajaring, meni so'ying. Inshaalloh meni sabr qiluvchilardan topasiz. Ana halimlik. 13 yoshar bola otasi ixtiyorga qo'yib gapiryapti. Bu amr bo'pti, meni so'ying deyapti. O'zingiz bilasiz demayapti. Ammo yolg'iz farzandingiz edimi, endi so'yvorasiz ham demayapti. Maslahat qilaylik ham demayapti. Sizga amr bo'pti, meni so'ying deyapti. Ana insoniyat tarixidagi buyuk halimlik. Allohning amrini qabul qilish, Allohning irodasini yer yuzida sobit qilish uchun bo'lgan buyuk fidokorlik. Ulug' adab, misli yo'q fidokorlik ana ikki halim zotdan. Halim ota Ibrohim alayhissalomdan, halim farzand Ismoil alayhissalomdan sodir bo'ldi. Ana Qur'ondagi hilm, Qur'ondagi anbiyolarning sifati, Qur'onda mana shunday odob, axloq. Rivoyatlarda aytiladiki, Ismoil alayhissalom, otam meni so'yasizmi, so'yayotganda ko'zimni bog'lab qo'ying, ya'ni jon talvasasida sizga qattiqroq qarab qo'ymay degan deydi. Ana otaning hurmati, ana otaning izzati, ana farzandning odobi, hilmi, sabri, hammasi mana shu qissada o'z aksini topgan. Bizning payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam halimlarning imomi bo'lganlar. Halimlarning ustozi bo'lganlar, halimlarning rahnomasi bo'lganlar. U kishining hilmlari oldida boshqa hilmlar bandalarning hilmlari ip esa olmaydigan darajada bo'lgan. Sirat kitoblarimizda u zot sallallohu alayhi va sallamning hilmlari haqida degan alohida boblar bor. Ana butun ummatga namuna bo'ladigan halimlik sifatlaridan ba'zi bir rivoyatlarni demak muhaddis ulamolarimiz sirat ilmini imomlari keltirishadi. Shulardan birini Imom Buxoriy, Imom Muslim Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar. Rasul akram alayhissalotu vassalom bilan birga ketayotgan edik. U kishi arqog'i yo'g'on jundan to'qilgan qattiq chakmonni kiyib olgan edilar. Ya'ni qo'pol, yumshoq emas.
yo'ldan bir arobiy, sahrolik arab odam chiqdi-da Rasul akram alayhissalotu vasallamni o'sha qo'pol chakmonlarini yaqasidan tortib silkiy boshladi. Ey Muhammad dedi. Menga ham ayt, buyur, mol berishsin dedi. Rasulullohni muborak bo'yinlariga haligi qo'pol matoni izi chiqib qizarib qoldi. Haligi qo'pol arab silkib-silkib, menga ham mol bersin, buyurgin deb sansirab dahshat soldi. Rasulullohni qo'yib yubordi. Rasul akram alayhissalotu vasallam bir tabassum qildilar-da, bunga ham mol beringlar dedilar. Boshqa hech narsa yo'q. Ana hilm. Hilmni eng go'zal namunasi. Hilm nima? Jahilni jazolamaslikni tur. Bu jahil. Jahillik qildi, beodoblik qildi, nobakorlik qildi, nima qilsa qildi. Lekin Rasul akram alayhissalotu vasallam shuni qilganiga yarasha javob ham bermadilar-da, tabassum qildilar. Va so'raganini berdilar. Mana shuni hilm deyiladi. Rasul akram alayhissalotu vasallam sahobai ikromlar bilan o'zlarining muborak masjidida so'zlashib o'tirgan edilar. Yana bir arobiy topur-tupur qilib kirib keldi-da, tikka turgan holda tahorat tushadi. Masjidning ichiga. Shunda sahobalar shiddat bilan turib uni siltay boshlashdi. Boshini tanasidan judo qilishga arzigulik ish qilgan gaplarini so'zlashdi. Qo'yvoringlar dedilar. Uni iflos qilgan joyiga bir paqir suv quyib qo'yinglar. Sen o'zing bu yoqqa kel. Bu yer masjid, unaqa ishlarni qilib bo'lmaydi bu yerda, dedilar. Ana hilmni go'zal bir namunasi. Hunayn degan joyda musulmonlarga katta o'lja tushdi. Juda ko'p. Rasululloh o'ljani taqsimladilar. Taqsimlash vaqtida bir kun, ikki kun oldin islomga kirgan makkaliklarga ko'p berdilar. O'zlari boy. Lekin ko'p narsalarni beryaptilar, taqsimlab beryaptilar, ansoriylar chetda turishibdi. Shunda ulardan biri aytdiki, bu taqsim adolatli bo'lmadi. Bular kechagina biz bilan urushib turgan edi, bugun bunaqa narsalarni olishyapti, degan gapni aytdi. Shunda yosh sahobalardan bittalari bu gapni eshitib, Rasul akram alayhissalotu vasallamni huzurlariga borib bo'lgan gapni yetkazdi. Shunda Rasululloh bir oz to'xtab turdilar-da, men adolat qilmasam kim adolat qiladi? Alloh adolat qilmasa kim adolat qiladi? Alloh Musoni rahm qilsin, bundan ko'ra ko'p azor qilgan edi-yu sabr qilgan dedilar. Musa alayhissalomni o'zlariga o'rnak qilib achchiqlari chiqib, haligi odamni jazolashga o'tmadilar. Menga yetgan bu azordan ko'ra Musoga kattaroq azor yetgan edi-yu, faqat sabr qilgan edi, men ham sabr qilaman dedilar. Ana halimlikni go'zal namunasi. Haligi odam tushunmagan edi, bilmagan edi, noto'g'ri qilgan edi, Rasulullohning qilgan ishlari hikmat edi. Shuning uchun aytdilarki, aytinglar, ansoriylar to'plansin. Madina aholisi, tub aholisi o'zlari to'plansin. Ularga biror kishi boshqa odam qo'shilmasin dedilar. To'planishi bo'lib, xabarchi keldi-da, to'planib bo'ldik hammamiz dedilar. Borib, hammangiz ansoriymisizlar yoki begona ham bormi dedilar. Mana u yigit singlimizning o'g'li deyishdi. Ya'ni singlimizning o'g'li bizdan bo'ladimi yoki chiqib turish kerakmi, otasi bizdan emas. Dedi, qavmni jiyani o'zidan bo'ladi, turaversin bo'ladi dedilar. Keyin o'tirib gap boshladilar. Ana shu bo'lgan norozilikni sababini tushuntirish uchun. To'g'ri o'lja bor edi. Bular yangi musulmon edi. Hali islom qalblarida uncha o'rnashgan emas edi. Shuning uchun bularga men saxiylik ko'rsatib, islomning farzini ko'rsatib, moli dunyo berib, qalblarini ulfat qilish niyatida qilgan edim. Sizlar esa meni yaqin do'stlarimsizlar. Ansorimsizlar. Sizlarga shuning uchun bermagan edim.
Aytinglarchi, mana shu yerdan, mana shu yerdan odamlar molu dunyo bilan ketsa-yu, sizlar Allohning rasulini olib ketsanglar rozi bo'lmaysizlarmi? Ular pul, mol, tuya, qo'y olib ketishyapti. Sizlar rasulullohni olib ketyapsizlar. Yig'lamagan odam qolmadi. Hamma yig'lab dedi, ko'zini yoshi soqolini xol qildi dedi. Bunday buyuk hikmatni haligi bechora ansoriy tushunmagan edilar. Shuning uchun rahbarlardan ba'zi bir demak tasarruflar chiqsa, zohirida qandaydir g'alati ko'rinsa, bu yoqda turganlar norozi bo'lmasligi kerak, chunki kattalar ko'p narsani biladi. Rasululloh ana shunday ishlarni qilganlar. Mana halimlik sifati Rasul akram alayhisolatu vasallamni siymolarida shunday tarzda ko'rindilar. Sahobalarda ham shunday bo'ldi. Islom ummatining ichida halimligi bilan mashhur bo'lgan zotlar nihoyatda ko'p. Shulardan biri Maymun ibn Mehron deb ataladilar. U kishini Halimul Arab deyiladi. Arablarning halimi. Shu kishidan so'rashgan ekan. Siz halimlikni kimdan o'rgangansiz? Bu aytdiki, men Qays ibn Osimdan o'rganganman. O'sha Qays ibn Osimning majlisida birga o'tirgan edik. Shunda cho'ri qiz katta bir idishda taom ko'tarib kela boshladi va yo'lda qoqilib qo'lidagi og'ir narsa tushib Qaysni go'dak bolasini bosib nobud qildi. Qo'rqqanidan cho'ri qiz tili kalimaga kelmasdan hushidan ketib g'alati bo'lib qoldi. Shunda Qays ibn Asim buni xursand qiladigan gap bo'lmasa hozir bir balo bo'lib qoladi dedi. Hay qiz, seni ozod qildim, bor ketaver dedi. Bolasini nobud qilgan noshud cho'rini, nodon cho'rini bir og'iz so'kmasdan ozod qilib yubordi. Men ana shu kishidan demak halimlikni o'rganganman dedi. Endi o'sha Qays ibn Asim radhiyallohu anhu dan halimlikni o'rgangan Maymun ibn Mehronning qissasini ayting. U kishi ham bir kuni suhbat qilib o'tirsa, cho'ri qiz qaynoq ovqatni olib kelib ustiga to'kib yubordi. Qoqilib, to'kilib ketadi, bo'ladi bu. Hay qiz, meni kuydirding-ku. Issiq narsa to'kilgan. Desa haligi qiz o'sha oilada o'sgan, ilm ma'rifati bor. Ey yaxshiliklar ustozi. Odamlarga odob beruvchi zot, endi siz shu maqomda Allohning aytganini qiling dedi. Qiz Maymun ibn Mehron aytdilarki, Alloh nima degan? Qiz aytdi, Alloh Qur'onda kozimin al-g'oiz degan. Ya'ni yaxshi odamlar g'azabini yutadi deganlar dedi. Men g'azabimni yutdim dedi. Qiz aytdi, undan keyin val afina aninnas degan Alloh dedi. Odamlarni kechiradi ular degan. Dedi, men seni kechirdim dedi. Qiz aytdiki, vallohu yuhibbul muhsinin degan. Alloh muhsin yaxshilik qiluvchilarni muhabbat qiladi degan dedi, sen ozodsan ketaver dedilar. Ana islom ummati shaxslarining ichida halimlik sifati mana shu darajada yuzaga chiqqan xayr barakaga sabab bo'lgan. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlari halim bo'lib, kishilarni halim qilib tarbiyalash bilan birga hadislarida ham ko'p halimlik to'g'risida gaplarni aytganlar. Shulardan birida aytadilarki, la halima illa zu asratin va la hakima illa zu tajribatin. Qoqilmagan halim bo'lmas. Tajribasi yo'q hakim bo'lmas deydilar. Ya'niki qoqilib, siqilib, u yerda, bu yerda shu turtilib, surtilib, tarbiya ko'rib, sekin-sekin o'rganib borib halim bo'ladi. Tajribasi bo'lmasa hakim ham bo'lmaydi. O'z-o'zidan odam bir hakim bo'lib qolmaydi. Uni tajriba qilib ko'radi, buni tajriba qilib ko'radi, boshidan u o'tadi, bu o'tadi, borib-borib haligi odam hakim bo'ladi.
Ana hanimlik ana shu darajada buyuk bir maqom hisoblanar ekan. Rasul akram alayhissalotu vassalom bir hadislarda aytadilarki, oxiri zamon bo'lganda bir odamlar chiqadi. Din bilan dunyoni talab qiladilar. Ya'ni dinni yuzasidan dunyo to'plashga o'tadilar. Odamlarni ko'rganda qo'yning terisini yopinadilar. Ya'ni odamlarga qo'yday bo'lib ko'rinishadi, yuvosh. Tillari qanddan ham shirin. Ammo qalblari bo'rini qalbidek. Ichchatoq bo'ri ko'rganni g'azishga o'tadi. Sirtidan qo'y, tilidan shakal tomib turibdi. Dinni o'ziga daromad manbasi qilib olgan. Ana shunday bo'lganda, deydilar Rasululloh, Alloh taolo ularni o'zlarini bir fitnaga uchratadiki, o'sha fitnadan ulardan eng halimi ham hayron qoladi. Haligi uncha-muncha narsa ta'sir qilmaydigan qanday mushkul kelsa ham ko'taraman deb yurgan bo'ladi-yu, lekin ana shu navbokorliklari uchun kelgan fitna o'sha halimlarini ham hayron qilib qo'yadi. Degan Alloh subhanahu va taolo o'zi bundan hammamizni saqlasin. Ana Rasul akram alayhisalotu vasallamni hadislarida yana juda ko'p halimlik to'g'risida, fazli to'g'risida rivoyatlar kelgan. Ulamolarimiz xulosa qilib aytadilarki, halimlik bu dunyoyu oxiratni fazilatidir. Halimlik shunday narsaki, deydilar Hazrati Ali ibn Abi Talib, halimlik o'z egasini barcha odamlarni muhabbatiga sazovor qilib johilga qarshi qilib qo'yadi ularni. Ya'ni johilni halimdan himoya qiladi odamlar o'zidan o'zi. Va shunga o'xshash hikmatli gaplar nihoyatda ko'p. Siz bilan biz mo'min musulmon bandalar, Hazrati Muhammad alayhisolatu vasallamning ummatiga mansub kishilar halimlik sifatidan nasibador bo'lish uchun doimiy harakatda bo'lishimiz kerak. Buning uchun hilm sifati to'g'risida kelgan oyatlarni takror-takror o'qib, ma'nosini o'rganib, demak, o'shundan o'zimizga xulosa chiqarishimiz kerak. Hadislarni hilm to'g'risidagi kelgan o'qib, o'rganib, undan o'zimizga olishimiz kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallamning hilmlaridan o'rnak olishimiz kerak va halimlar to'g'risidagi qissalarni bilib, ulardan o'zimizga va'z, nasihat olib, doimiy ravishda halimlik sifatidan o'zimizda ma'qulum miqdorda, o'zimizga kerak miqdorda, o'zimizni baxtimiz, saodatimiz, bu dunyoyimiz, oxiratimiz uchun zarur bo'lgan hajmdagi hilmni doimiy ravishda o'zimizda bo'lishi uchun harakat qilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining halim sifatidan nasibador bandalaridan bo'lishimizni o'zi yordamchisi bo'lgan bo'lsin. Allohning karim sifati Allohning o'ziga nisbat berilganda birov so'ramasa ham uni badaliga, evaziga biror narsa kutilmagan bo'lsa ham o'z-o'zidan karamini, ehsonini, yaxshiligini ko'plab beruvchi zot degani.